O'zbekistonni eng chiroyli, eng nufuzli bayrog'i. Nima uchun bayroqni yerdan oldingiz? Assalomu alaykum. Nima uchun olmasligim kerak? Bugun 18 noyabr, bayroq kuniga mana shu bayrog'imiz tushirilgan ajoyib gulni sizga bermoqchi edik. Rahmat. Ko'p inson befarq bo'ldi-da. Rahmat. Nima uchun siz befarq bo'lmadingiz? Nega befarq bo'lishimiz kerak? Bu bayroq avvalambor davlatimizni ramzi. Undan so'ng esa xalqimizni g'ururi deb hisoblayman. O'ylaymanki, hech bir odam mana shunday davlat ramzlariga hech qachon befarq bo'lishi kerak emas. Kerak emas. Shuning uchun yerda yotgan ekan, to'g'risi o'zim g'alati bo'lib ketdimda, qo'limga oldim. Har bir fuqaro o'ylashimcha shunaqa davlat ramzlariga albatta bir hurmatda bo'lishi kerak. Biz qayerda bo'lishimizdan qat'iy nazar musofirda bo'lamizmi, o'zimizni vatanimizda bo'lamizmi? Qachonlardir shu bir bayrog'imizga ko'zimiz tushsa, etimiz jimirlab ketadi-da. Ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib borardim, o'zim kutmagandim. Mana shu hamkorimiz Seven Saber'dan mana shu davlatimiz ramzi bayrog'imiz tushirilgan ajoyib kepka sizga. Mana shu davlatimiz bayrog'i tushirilgan ajoyib tort Aziza Bakery'dan bu sizga sovg'a, от души, chin yurakdan. Bee'tibor bo'lmaganingiz uchun, befarq bo'lmaganingiz uchun, o'g'il bo'ladimi, qiz bo'ladimi, kim bo'lishidan qat'iy nazar, yoshi katta, kichik farqi yo'q. Davlatimiz ramzi oyoq osti bo'lmasligi kerak. Chunki bayroqdik, millatdik degan gap bor, o'zingiz bilasiz. O'zim ishlaymanda shu sohada, televideniyada. Davlatimiz ramziga bag'ishlangan tadbirdan kelayotgandim. Bu esa umuman kutilmagan jarayon bo'ldi. Juda ham xursandman. Rahmat sizga. Bayrog'ing boshingda hilpirar, porlagay istiqlol mash'ali. Bayrog'ing boshingda hilpirar, porlagay istiqlol mash'ali.